Juda sovuq, juda sovuq. Suyaklarim ham muzlayapti. Nega meni tashlab ketishdi? Men hali ham kutyapman. Balki qaytib kelar. Axir men uni juda yaxshi ko'rardim. Qornim och. Oyoqlarim ham kuchsiz. Lekin to'xtasam muzlab qolaman. Juda charchadim. Balki shu yerda uxlab qolsam hammasi tugaydi. Qo'rqyapman. Juda qo'rqyapman. Bu dunyo juda katta. Men esa juda kichkina. Agar hozir uxlasam, balki og'riq ketar. Balki ertaga yaxshi bo'lar. Kimdir kelyapti. Odammi? Yana haydaydimi? Iltimos meni urmasin. Qo'rqma. Men senga zarar bermayman. Men ham ko'p azob ko'rganman. Sen ham yolg'izmisan? Ha. Bu shahar ko'pchiligimizni unutgan. Sen ketmaysanmi meni tashlab? Men yana yolg'iz qolishni istamayman. Bugun emas. Bugun sen yolg'iz emassan. Ba'zan begona ham yaqin bo'lishi mumkin. Men osmonni sog'indim. Men juda sog'indim. Qanotlarim bor, lekin ucha olmayman. Har safar urilaman. Yana urilaman. Yay, ozodlikni eslash ham og'riq. U ham biz kabi qamalgan. Ha. Faqat qafasi boshqacha. Sen ham tashlanganmisan? Demak, biz bir xil ekanmiz. Balki bir kun yana ucharman. Balki kimdir eshitar. Men o'yinchoq emasman. Men ham tirik jonman. Bu joy sovuq. Yuragim ham muzlab ketdi. Men faqat yashamoqchi edim. Yana kelishyapti. Yana og'riq. Qocholmayman. Qo'rqyapman. Juda qo'rqyapman. Iltimos, yetar. Men ham og'riqni his qilaman. Men ham yashashni istayman. Insonlar nega ko'rmaydi? Biz ham jonmiz. Biz ham sezamiz. Nega meni tashlab ketding? Nima xato qildim? Men faqat seni kutgan edim. Kecha shu yerda edi. Bugun yo'q. Ona bo'lish baxt edi. Sevgi yo'q joy sovuq bo'ladi. Mehr bo'lmasa dunyo qorong'i. Nihoyat uchayapman. Ozodlik. Nega meni tashlab ketding? Nima xato qildim? Men faqat seni kutgan edim. Og'riq yo'q. Ye. Qo'rquv yo'q. Qo'rqma. Men yordam beraman. Endi yolg'iz emassan. Endi xavfsizsan. Qo'rqma. Men shu yerdaman. Sen yolg'iz emassan. Birga kuchli. Birga tirikmiz. Ishonch qaytdi.